Ushbu video orqali siz MetaTrader 5 terminalda qanday qilib demo hisob ochishni bilib olasiz. Demo hisob nima uchun kerak? Demo hisob bu pul yo'qotish xavfsiz moliya bozorlarida savdolarni amalga oshirgan holda mashq qilish imkonini yaratuvchi maxsus hisobdir. Demo hisob yordamida siz terminaldan qanday foydalanishni o'rganishingiz va o'z savdo strategiyangizni real vaqtda sinab ko'rib, uning kamchilik va ustun taraflarini tahlil qilib, xulosalar qilishingiz mumkin. Uning real hisobdan farqi faqatgina hisobdagi mablag'larning virtualligida bo'lib, undagi narxlar va grafiklar real hisobnikidan farq qilmaydi. MetaTrader 5 terminalda demo hisob ochish uchun fayl menyusiga kirib, "Открыть счёт" punktini tanlang. Ochilgan oynachadan demo hisobni qaysi brokerning serveri orqali ochmoqchiligingizni ko'rsating. Biz demo hisobni ishlab chiqaruvchining o'zi MetaQuotes Software serveri orqali ochamiz. Demak, ro'yxatdan MetaQuotes serverini belgilang va dalay tugmasini bosing. Ushbu bosqichda mavjud demo hisoblarga ulanishingiz yoki yangi demo hisob ochishingiz mumkin. Agar siz MetaQuotes serverida oldin ochilgan demo hisobingizga ulanmoqchi bo'lsangiz, подключиться к существующим торговым счетам пунктini belgilab, hisob ochilgan vaqtda sizga taqdim etilgan login va parolni kiritib, hisobga ulanishingiz mumkin. Yangi demo hisob ochish uchun esa "Открыть демо счёт для торговли виртуальными деньгами" punktini belgilang va "Далее" tugmasini bosing. Ushbu bosqichda o'zingiz haqingizdagi ma'lumotlarni kiritib, demo hisobning xususiyatlarini sozlashingiz talab etiladi. Demo hisobning xususiyatlarida siz serverni, hisobdagi virtual pul birligini, depozit hajmini va kredit yelkasini belgilashingiz kerak bo'ladi. E'tibor bering, agar siz использование хеджирования при торговле katakchasiga tasdiqlash o'rnatmasangiz, ochilgan demo hisobdagi instrumentlarda ikki taraflama savdo qila olmaysiz. Demo hisob to'liq funksionallik bo'lishi uchun ushbu katakchaga tasdiqlash o'rnating. Hammasini kiritganingizdan so'ng, barcha shartlarni qabul qilishingizni tasdiqlang va "Далее" tugmachasini bosing. Oxirgi bosqichda sizga taqdim etilgan login, parol va investor parolini xavfsiz joyga saqlab olishingiz lozim bo'ladi. Login va parol sizga demo hisobga ulanish paytida kerak bo'ladi. Investor paroli esa faqatgina natijalarni ko'rmoqchi bo'lgan odamlarga sizning savdoingizni kuzatish imkonini taqdim etish uchun beriladi. Investor paroli orqali ulangan odam sizning savdoingizga aralasha olmaydi. Unda faqatgina savdo jarayonini kuzatish imkoni bo'ladi. Mana demo hisob tayyor. Endi "Готово" tugmasini bosing. Mana o'zingiz belgilangan hajmdagi virtual pul hisobga kiritildi. Endi bemalol o'rganish jarayonini boshlashingiz mumkin.